mana oxiridan tepaga chiqilar ekan mana masjid ichiga menimcha. Mana dekorativniy bezalgan. Mana oq masjidga keldim mana Sheikh Zayd. Mana mana intro hozirladi mana masjid ichida inshaalloh. Elektr chiroqdan o'tib masjidda oldida mana suv judayam chiroyli bezatilgan. Ichkarilar judayam katta. Sakson uchta gumbazi bor. Ishga judayam katta. Hojilarimiz hammalari mana Sheikh Zayd masjidida.